Yosh doktor operatsiya qilishni bilmaydi, yoshi kattaroq, opitliroq doktor bormi deb so'rashadi. Xuddi shunaqa holat bo'lgan. Mana akamiz ham o'zlari aytib beryaptilar. Ha, aka? Xuddi shunaqa bo'lganmi? O'g'illarni operatsiya qildik, ayolingizni davolab berdik. Birinchi kelganingizda nima bo'lgan? Hozir aytib beryapsiz. Birinchi kelganimda endi baribir hamma yoshiga qarab, mutaxassisi balandroq, tajribasi balandroq deb o'ylaydi. Birinchi kelganimda yozdirdi endi ism familiyasida yoshlik qanaqaligini bilib bo'lmaydi. Eshikni taqillatdim. Ochsam, ro'paramda o'tirgan ekansiz. Keyin eshikni yopdim, men sestra kirib ketyapti. Keyin Mirkamol aka kim deb so'rasam, mana shu odam deyishdi. Keyin bo'ldim, eshikni indamasdan yopdim, kassaga qaytib keldim. Menga qarang, menga yaxshi mutaxassis kerak. Nimaga u odamga yozib ber desam, odam kam shularda hozircha deb shunaqa dedilar. Keyin mayli odaming qancha bo'lsa ham kutaman, menga yaxshi mutaxassis bo'lsin. Sababi 2-3 ta joyda ko'rdim, ko'rsatdim. Menga o'sha gaplari shubha, endi o'zim ishonch hosil qilmaganim uchun o'zim mana shu yerga dil olib kelgan joyim. Keyin kassadagi qiz xotirjam bo'ling, bizda hammasi yaxshi mutaxassislar. Mirkamol aka ham tajribalari baland deb gapirganlar uchun keyin mana taqdir taqozasi bilan mana ayolimni tuzatib berdilar, mana o'g'lim, hammani kichkina